Qarang, tahoratxonani o'zi bir san'at, bir bog' kabi. Gap yo'q. Ha? Voy, buni qarang. Bu yoqda tolib ilmlarni qo'shib beramiz. o'tirish, dars olish jarayoni. Hozir bitta narsa ko'rsataman. Qarang. Gap yo'q. Bu hadis. To'g'rimi? Har bitta hadisni ekranda o'qishim mumkin. Inshaalloh. Qani? Qarang. Har bitta hadisi shunaqa qilib qo'yilgan ekan. Har xil tilda. 1200 ta hadis bor. 1200 ta. Boplashibdi. Bunaqa texnologiyani ko'rganmisiz? Eng oxirgi zamonaviy texnologiyada shunaqa muzey ham qilishibdi. Shu darajada katta joy. Mashalloh, mana. Mana ko'rinish. Qani? Qo'lingizni tekkizmaysiz. Ha. Ha, qo'li tekkizmasda. Tekkizmasdan, man tekkizib. Yo'q. Yo'q. Voy, katta joy ekan-ku, tugamayapti-ku. Mana shu yerga o'tirib o'qisak bo'ladi. Mana. Voy, u yoqdan kirib, bu yoqdan chiqib ketyapmiz. Uchar bilan bolalar uchun ham bitta xona. Ha. Uchar bilan xonasi. Odam o'tirib, bitta tirik. Mana bu. Ha. Bolalarga ham maza bo'larkan. Tugamayapti joy. Shuni mana shu davrni Fridi, mana o'sha davrni ko'rinishi. Imom Buxoriy ko'rinishlari qaysi bo'lgan deyishadi. Bular mana. Qarang. U joyga qancha pul ketganini hisoblab tagiga yetib bo'lmaydi, chunki hisobsiz. Arziydi hamda. Subhanalloh. Voy, bu yoqda yana bir boshqa bo'lib. Ha, bo'ldi. Zvuk juda kuchli ishlangan ekan. Voy, agar aylanar ekan. Endi u onasi va akasi bilan.